Aya, men sizdan vasi xafaman. Voy nima uchun bolam? Yuragim chilparchin, aya. Voy nimaga, nimaga jarang nimaga? Vasi ko'chada yurib olmay qoldi-ku. Nima sabab bo'lyapti? Qizlar qarori mashtimga keldi. Shunchalik ham chiroyli qilib turasiz. Sizga zo'r yangiligim. Ayki. Yangilik zo'r. Ana sovchilikka borganingizda uy bormi, uy yo'qmi deb ana qizlarni bermaganlar bor-ku. Ichini kuydiramiz ular. Qanday deyim? Men taqdirda bo'lam. Qani, Toshkentdagi eng zo'r uy, elitniy uylardan Star House'dan uy ko'rib keldim. Qarang, o'ng tarafimizda Jahon qo'shnilari, chap tarafimizda Benom guruhi. Tepamizga Yodgor Mirzajonov. Xullas, men Toshkentda o't yoqsam, Samarqandda tutunik bo'ladi, ya. Voy voy. Mayli bolam, buyursin, shu uylar senga bolam, yaxshi kunlar. Bolamizmi bo'lmasa? Bolamiz, bolam. Men bilan yashaysizmi? Ha, sen bilan ham yashayman, akang bilan ham yashayman, bor ko'ramanda. Mayli, baham xafaman, sal qinuroq qilib tursangiz bo'lardi. A, men sen oq bulutda ko'nglim, oppog'im, ona.